92 bin dolarga 240 sotuvli mana shu uyimizni sotib oldi. Yashasa bo'ladigan yaxshi sharoitlari bor. Hozir buni sizlar bilan birgalikda ko'rib chiqamiz. Qadirdonlar, kirvurish asosiy darvozaxonamizni ko'rayotganingizda naves qilingan va uyga kirishimiz bilan bizning chap tarafdagi binoga ko'zimizga tushadi. Bu binoning ichida oshxonasi va hammom tualetlari bor. Xo'p, hovlimizni yon tarafda ko'rasizlar, yo'li bor. Shu yo'lidan yurib kiradigan bo'lsak, bitta umumiy hojatxonasi ham bor. Endi asosiy binoga kirib, xonalarning sharoitini ko'ramiz. Ketdi. Binoga kiruvurish mana bunaqa yo'li bilan boshlanyapti. Kirishimiz bilan chap tarafda bitta oilaviy ovqatlanib, televizor ko'rib o'tiriladigan xonani ko'ramiz. Va sekin astalik bilan yana yurib kiradigan bo'lsak, bu yoqda ham shunaqa yo'li, chap tarafimizda kattagina bizani mehmonxonamiz bo'ladi. Oxirgi xonamiz mana bu tarafda yotoqxona. 3ta xonadan iborat bu uyimiz bo'ldi. Ma'lumot o'rnida aytib o'taman, bu uyimizni 8 yil oldin pishgan g'ishlardan qurilgan ekan. Ko'ryapsizlar, remontlar yaxshi holatda turibdi, yashasa bo'ladigan sharoit 92 ming so'ralyapti, eslatib o'taman, 240 sotuv. Xo'p, manzil qayerda ekan deb o'tgan bo'lsanglar, Qibray tumani Dormonda joylashgan uyning egalarining raqami video ostida bo'ladi. Telefon qilib yana qo'shimcha ma'lumotlarni olasizlar.